Hozirgi internet rivojlangan zamonda dunyoning bir burchagidagi ma'lumotlar ikkinchi burchagiga ijtimoiy tarmoqlar orqali bir zumda yetib kelmoqda. Bular orasida xalqaro tinchlikka xavf soluvchi, insonlar o'rtasida shafqatsiz va terrorchilikni targ'ib qiluvchi hamda ekstremistik mazmundagi ma'lumotlar ham mavjud. Bu imkoniyatlardan xalqaro terrorchilik tashkilotlari va ularning g'oyaviy rahnamolari unumli foydalanib kelmoqda. Har bir internet foydalanuvchilari internetdan foydalanish madaniyatini oshirishlari va undagi ma'lumotlarni farqlay olishlari uchun aql va zakovatlarni ishlatishlari zarur hisoblanadi. Aks holda aldov qurboni bo'lib, yosh umri, salomatligi va kuch-quvvatini urush o'choqlarida, terrorchi tashkilotlarning harbiy lagerlarda xazonga aylantirishlari hech gap emas. Eng achinarlisi bular orasida ayollarning ham borligi. Ishlar boshqarmasi xalqaro ekstremistik guruhlar faoliyatiga qo'shilib, ularning harakatlarida ishtirok etayotgan milliy va umum insoniy xavfsizlikka rahna solayotgan bir guruh shaxslarga nisbatan qidiruv e'lon qilganligi haqida ogohlantiradi. Vohid va Mubinaxon Abdulhamid qizi. Qodirov Erkinjon Abdullahadovich. Hasanov va Shahnoza Rustamjonovna. Mirzayev va Dilafruz Ulug'bek qizi. Abdujabborov va Diloromxon Husanboyevna. Rozimatov Izzatillo Ibrohim o'g'li. Qurbonaliyev Abdulaziz Akromjon o'g'li. Rahimov Asbek Muhammadjon o'g'li. Tillayev Abduvosit Mansurjon o'g'li. Valiyev Bobur Mirzo Rahmonjon o'g'li. Hamidov Mirzo G'olib Latifjonovich. Vahobov Kozimjon Bahodirovich. Hokimjonov Nodirjon Hosiljon o'g'li. Alimov Sadriddin Jamoldin o'g'li. Mazkur shaxslar haqida biron bir ma'lumotga ega bo'lgan yurtdoshlarimiz hududiy ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamlar orqali xabar berishlarini so'raymiz. Unutmang, yurt tinchligini himoya qilish har bir fuqaroning burchidir. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi.